O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi tasarrufidagi shahrimizdagi harbiy qism harbiy xizmatchilari uchun kuni kecha qo'noqlar va zukkolar ko'ngilochar dasturi tashkil etildi. Undan ko'zlangan maqsad harbiylarning bo'sh vaqtlarini ko'ngilli va mazmunli o'tkazish hamda iqtidorli yoshlarni izlab topish, ularga o'z imkoniyatlarini yuzaga chiqarishlari uchun sharoit yaratishdan iboratdir. Dastur davomida jamoalar zamonaviy usullardan foydalangan holda turli xil xarakterga ega bo'lgan hazil mutoyiba, kuy qo'shiq, raqs va boshqa satirik yumoristik sahna ko'rinishlari uyg'unlashgan chiqishlar bilan muxlislar ko'nglini shod etishgan bo'lsa, improvizatsion yo'nalishda jamoalar harbiylar faoliyati, davlat va jamiyat hayoti bilan bog'liq vaziyatlar, shuningdek, xayoliy o'ylangan holatlar bo'yicha tuzilgan savollarga qiziqarli va yumorga boy javob qaytarishdi. Bundan tashqari sohada uchrab turadigan muammo va kamchiliklarni ham yumor orqali tanqid qilishdi. Ta'kidlash joizki, harbiy xizmatchilarimiz nafaqat o'zlarining mahorat, kuch va g'ayratini, balki hazil mutoyibaga oid qobiliyatlarini ko'rsatib, ishtirokchilarda iliq taassurot qoldirishdi.